Bugungi manzilimiz eng комфортный hududda bo'lyapti. Vatniyda shundoqqina платный poliklinikani orqasida joylashgan to'rt qavatli uylardan ikki xonali, uch xonaga o'zgartirilgan, tayyor remontdan chiqarilgan kvartira bo'lyapti. Lokatsiya juda ham zo'r, shundoqqina yo'lni bo'yidan atigi 50 metr ichkarida xolos. Maktab, bog'cha yoningizda, atletik stadion ham mavjud. Платный da shundoqqina orqasida joylashgan. Qarang, to'rtinchi qavatda joylashgan tayyor remontli kvartira, holatini ko'rishingiz mumkin. Yangi remontdan chiqarilgan, chiroyli обой lar tanlangan va bu tomonda balkoni mavjud. Oshxonani balkonga chiqarishgan va uch xonaga o'zgartirilgan. Romlari akfa romlarda. Bu yoqda ikkinchi xonasi. Romlari akfa, holati jihozsiz holatda, ya'ni remont qilingan kvartira. Bu tomonda esa ana oshxonani o'rni, bitta xona sifatida foydalansangiz bo'ladi. Bu tomoni esa mana tashqaridan kirish qismi va bu yerda umumiy санузел joylashgan. Ikki xonali, uch xonaga o'zgartirilgan комфортный hududda kvartira, narxi esa egalar tomonidan 25 million rubl baholanyapti. Albatta, ozroq kam bor, qiziqqanlar quyidagi raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Bizga obuna bo'lib qo'ying, sizlarga bundan zo'rlarni davom etamiz.